Assalomu alaykum, hurmatli obunachilar, hurmatli rishtonliklar. Hurmatli rishtonliklar, shu markaziy To'dani yo'li bor, bag'i o'sha Brata magaziniga ketadigan yo'l. Mana shu daraxtlar rosa gullayapti. Hurmatli obunachilar, hurmatli rishtonliklar, Rishtonimiz chiroyli bo'lib ketyapti. Shu chiroyli Rishtonimizga chiroyli-chiroyli darvozachilar bor. Muslimxon bir Rishtonga chiroyli-chiroyli darvozalar o'rnatyapmiz, kelib bir обзор qilib keting. Darvozalarimiz вообще arzon deyishyapti. Qani, haligi реальный holatda o'zini egalaridan chetda bo'lib turgan atmosferani sizlar uchun bitta обзор qilib ko'rsataman. Assalomu alaykum, xorvaylar. Aka, charchamayapsizmi? O'zingiz tinchmisiz? Aka, Rishtonga yetib qolibsiz, aka, tezlik yetib keldi. Aka, bu darvozalarda hamma turlaridan bor ekan. Bir ma'lumotlarni bir rishtonlarga yetkazing. Aka, o'zimiz ham Rishton bolasimiz. Kvadrat metri 600 ming so'mdan 1,5 million so'mgacha darvoza qilyapmiz. Стенка lari 1,5dan 2,5gacha qilib beryapmiz, aka. Ag'a, kelishuvga bog'liq, xudo xohlasa olti ariq. To'g'risi, men So'x tumanilarga boraman. Shu So'x tumaniga ham, bir Cho'ng'ara tumanlariga ham yetkazib bera olasizmi? Aka, joy bo'lsa, yerda bo'lsa bo'ldi, aka, planetada bu. Ha. Aloqaga chiqsa bo'ldi. Tamom. Gap yo'q. Xizmatdamiz, aka. Gap yo'q, sog' bo'ling. Aka, lekin mehnatingizga gap yo'q. O'zingiz chekkalarni urib, haligi u olib keling, bu olib keling yo'q. Hammasi o'zingizdan. Harakatdamiz. Bo'ldi. Bir xonadonni egalaridan ham bir fikrini bilay, aka. Bo'ldi, aka. Biloldi, assalomu alaykum. Charchamayapsizmi? O'zingiz shu baq o'tib olaylik. Darvozalarni arzonlaridan. Shu o'zimizda Rishtonda chekkalarida yaxshi bolalar. Yaxshimikan darvozalari? Sifatli. Rishtonlarga tavsiya qilasizmi? Tavsiya qiladi. Bombami? Bomba. Aloqaga chiqsangiz bo'ldi, o'zlari olib kelishdi. Nomerlar yozib qo'yadi. Gap yo'q. Biloldi, ishlarga omad. Yaxshi darvozalar, gap yo'q. Aka, xudo xohlasa telefon nomerlaringizni qo'yib qo'yaman. O'sha So'x tumani, Cho'ng'ara tumani, aka. Albatta, aka. Yeri bo'lsa bo'ldi. Bo'ldi, aka. Planetada bo'lsa bo'ldi. Ha, gap yo'q, aka. Endi aka, to'g'risi hammamiz shu rishtonlikmiz. Rishtonga xizmat, aka. To'ppa-to'g'ri. Telefon nomerlaringizni qo'yib, oddiy misol telefon qilsa, borib o'lchab berish xizmatlari ham bor. Hammasi ichida. Bo'ldi. Pul sanaydi, xolos. Ha, gap yo'q, aka. Sog' bo'ling. Aka, xizmatdamiz. Yerdan o'tib ketib turdim, kelganingizni bilib qolib to'xtadim, Bo'ldi, aka. aka. Salomat bo'lasiz, aka. Xo'p, sog' bo'linglar, aka.